Bava X7 ni katta motorini lekin bunaqa narxga qo'ymagan adam. Bava X7 ni 50i, ya'ni 4 motorli 2019-yil. 2019-yilda eng katta motorli, ya'ni M60 bo'lmagan, mana shu 50si eng mощныйsi bo'lgan. 4 litr motor, 107 ming probeg, 2019-yil, polni M60 body kitlarda turibdi mana. Rostagasin maxluq, adashmasam 520 ot kuchlarmi mana shunaqa edi. Mana Burmester aka, Bauer Wilkin aka, akustika sistema, massajlarigacha bor, head-up display, xursandlik joystick, pnevmatik va off-road rejimlarigacha bor ekan. Panoramasida Sky Lounge'larigacha bor ekan. Orqada monitorlarigacha bor. Mana qarang, 107 ming probeg, 2019-yil, srochniga, kraskasi toza aytganchi. 77.900 ga hozir baraka qorsiz bo'ladi. Bosvorin X7 katta motor.